Uf, qatta endi? Alo. Ola dadasi, men keldim. Qayerdan ham kelding? Qayerda turibsan? Daraxt oldida turibman. Hop, hayla, men sizni ko'ryapman. Ha, bo'ylaringizga qoqindiq bo'layin, красавчик bo'lib ketibsizmi? Ha, molni tagida yurmaymiz-da endi. Ha, mayli, menga tezroq yangi ochilgan joyingizni ichkarisi bilan tanishtiring, ko'rgim kelyapti. Mana bu Chordona Gummaxonim. Bilasanmi, bu qayerda joylashgan? Qay yerda? Yujniy vokzal bilan Kimyo universitetini o'rtasida joylashgan. Bu yoqda gumma, xonim, sosiskali va kartoshkali pirojka, qiymali, tovuqli chebureki va tovuqli cheburekini kichkinasidan ham bor. Bilasanmi nima? Hamma klientligi non, choy, qand tekin. Bu yoqda hammasi halol mahsulotlardan tayyorlanar ekan, a? Endi men bu joyda boshliq bo'lib yuramanmi? O'zi men senga boshqa narsani aytmoqchi edim. Xiyonat! Ol qo'lingni. Mana shu Chordona Gummaxonimni ochilishiga senga olib bergan mol qo'ylarimni hammasiga shu Nastinkaxon sababchilar. Ana shuni vaqtliroq aytmaysizmi? Kelishib-kelishib yashayveramiz.